Sizni o'sha doping masaladagi anaqa chiqdi, qarori chiqdi. Aytishingiz bo'yicha 6 oyga sizga anaqa taqiq qo'yildi, to'g'rimi? Chiqqan kundan hisoblanar ekanda. O'zi общий menga 9 oy anaqa berilgan, taqiqlangan, zapret tushirilgan menga. 9 oy, 3 oy o'tib bo'ldi. O'sha anaqa bo'yim atmen bo'lgan kunidan boshlab mendan o'sha qon anaqa olingan, analiz olingan. O'sha analiz olingan kundan boshlab hisoblanadi. Hozirgacha 3 oy vaqt o'tdi. Yana 6 oy vaqt qoldi xohlasa. Mart oyigacha yana bitta tekshiruv o'tar ekan, balkim bitta, balkim ikkita. Emailimda o'sha UFC'ning advokatlari yozishganlari bor. Menga aytishlari bo'yicha yana bir marta kelib olishar ekan, u qachon kelishlarini aytmaydi. Xudo xolasa yana o'sha toza chiqsa, o'sha keyin mart oyida o'sha sapernik menga boy tanlashdi, qaysi vaqtga, qaysi oyga xudo xolasa boy tanlashni boshlashadi. Boy olishni boshlashadi xudo xolasa. Demak, qaytishingiz shu, skoriya всего, mart oylariga. Mart oylarida, mart inshaalloh shu bahor oylarida, xudo xolasa aprel, may. Mayda martlarda xudo xolasa yaxshi tayyorgarliklarni qilsam, men o'zim xohlayapman inshaalloh iyun oyida o'sha bu anaqada Oq uyda UFC o'tkazilishi kutilyapti 4-iyunda. Shu turnirga hozir menejerlarga aytyapmiz. Shu turnirga qo'shilishim, chunki biroz juda katta turnir, yilning eng global sabitiyasi bo'ladi deyishyapti. Shu McGregor, Jon Jones, yana kimlardir juda yaxshi, ancha katta bo'ladi deyishyapti.